futbolchi deb aytishni biroz qiyinlashib qolgandi. Yaxshi vaziyat, Qodirqulov hisob tenglashmoqda uchrashuvning 36-daqiqasida. Brubar Sanjar Qodirqulov qanday pas? Ulan Haydar esa gol. Yo'nalishini topdi, ammo o'tkazib yubordi. 2 Lokomotiv o'yinga qaytdi. Siddiqovdan ajoyib gol. Darvozabon to'p ketib bora olmadi. Hakamning xatosi uchun to'xtadi. Himoyachining xatosi va Murxo'ja Abduxoliqov chiroyli uzatma, yaxshi imkoniyat, zarba. Gol! Yana nima kerak senga ayt, Vasiliy deydi ku anu multfilmda. Stefan hujumga o'tib bordi. Surxonda ham hujumga intilish bo'ldi. Lekin yaqqol vaziyatga ega bo'lishmadi. Agar salondiroq. Hozir yaxshi vaziyat. Qanday holat yuzaga kelmoqda 10-daqiqada. Himoyachining Biba. Jamoa bosh murabbiyi Shuhrat Maqsudov hujumda Lokomotiv zarba. Gol! Bruno Javohir Sidiqov ikkinchi taym boshida Lokomotivni to'xtatdi. Bekmayevning uzatmasi Temurxo'ja Abduxoliqov kirib bordi. Zarba! Gol! Temurxo'ja Abduxoliqov raqib darvozasiga to'p kiritmoqda. Himoyachilardan xato. Abdullayev. Turopov. Zarba darvozabon Qilichev o'z o'rnida ikkinchi urinish bo'ladimi? Temurxo'ja Muhammadiyev zarba gol! Shuhrat Muhammadiyev jamoasini hisobda oldinga olib chiqmoqda. Bu chindan ham xavfli vaziyat bo'lishi mumkin. Marat Bikmayev darvozabonning xatosidan qanday foydalanadi? Zarba gol! 58-chi daqiqada. Bu ochiqchasiga darvoza. Bugun oxir mana shu bir kishi kamo qanday zarba, ajoyib gol. Hakam tomonidan qo'shib berilgan daqiqalarning eng oxirgisida. Qalanda zarba gol qanday bo'la, qanday gol. Diyorjon Turopov yaxshi gol, hisob 0-2. Zarba gol. Himoyachi to'pni to'xtatib berdi. Temurxo'ja raqib darvozasiga. Bosh bilan zarba va hisob 0-2. Kaxi Maharadze. Hozir yaxshi imkoniyat, to'rotdi zarba, gol! Brubar super gol. Sidiqov. To'p jarimada o'yinchida. Abduxoliqov hisobni tenglashtirmoqda. 36-daqiqa. Markaz kuzatildi. Bikmayev gol. Bikmayev gol. Bizda Lokomotiv gol urdi. 3-ta o'yinda deyarli bir xil vaqtda ketma-ket gollar. Mana sizga. Texnika. 3-chala o'yinni bitta joyda mujassam qilib. Hozir yetti darvoza tomonga hisobni ochdi. Lokomotiv oldinga chiqib oldi. Mana bu yerda himoyachilar bir-birlarini tushunmadi, xatoga yo'l qo'ydi. Omonov esa bu xatoni kechirmadi. Jarimada o'chasi tomon bordi. Va hisob 2-0. Bu yerda Lokomotiv jamoasi raqib darvozasiga ikki marta ishg'ol etyapti. Bu safar esa
Yaminni Asad himoyasida xuddi birinchi golga o'xshash vaziyat. Yuziga keldi, xatoga yo'l qo'ydi. Butun himoyani parchaladi menimcha. Ha, Omonov hozir bu vaziyat qahramoni. Hozir Temurxo'ja Abduxoliqov jarimada uchast tomon kirib boryapti. Yaxshi vaziyat, zarba. Darvozabon qaytardi, yana zarba, gol! Lokomotiv gol urdi. Ish harakat qilmoqda. O'ng qanot G'ulomov to'pni yetkazib berdi. Yaxshi imkoniyat, mana sizga va gol. Mana shunday hujum, mana shunday hujum kerak edi Lokomotivga. Jaloliddin Jumaboyev, yaxshi uzatma, Turopov. Nega o'zi emas, gol! Safar ofsayd yo'q. Gol, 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 gol! Ikkinchi gol. Turon darvozasiga borib tushmoqda. Tushmoqda, keling tomosha qilamiz. Sadiriddin Abdullayevdan uzatma. Endi buni urmasa bo'lmas edi. Sadirga ham e'tibor qildingiz-a? O'yin davom etadi. Hisob 0-0. Tarkibni yakunlab qo'yaman va gol urdi Omonov. Ko'tardiz Qodirqulov, gol urdi 2-0. Sanjar Qodirqulov ipchillikdan tashqariga chiqdi. Temurxo'ja Abduxoliqov hisobni ochdi 0-1. Omonov to'pni qaytardi. Lokomotivning hujumi, olisdan zarba va gol. Hisob 1-2. G'ulom Haydar G'ulomov mana bo'sh hudud qoldirdi. Zarbaga tayyorgarlik ko'rdi o'zi xohlagancha. Himoyachilar buni o'zi ko'pchilik kutmagandi zarbani. G'ulom Haydar G'ulomov chap oyog'ida to'pni darvoza tomon yo'lladi. To'p maydonda qoldi. Chiqib ketmadi. Jasur aldamchi harakatlar kirib bormoqda. Raqibdan o'rta Jasur. Pas, zarba va gol! Keling mana bu holatni ko'rib olaylik. Jasurdan shunchaki dahshatli kirib borish, e'tibor qarating. Iqtidor, penalti bor, Temurxo'ja Abduxoliqov, zarba, gol! Uchrashuvda hisob tenglashmoqda, 1-1. Shuhrat, yuqoridan pas, bosh bilan yo'llangan zarba va gol! Lokomotiv vakillari maydonda bir kishi kam bo'lib, hozir raqib darvozasiga to'p kiritib ketdi. Temurxo'ja, Shuhrat va Azizbek yo'nalishi bo'ylab tashkil etilgan hujumni yakunda Omonov munosib yakunladi. Berdi, yuqorida to'p ko'tarildi, zarba! Temurxo'ja Abduxoliqov raqib darvozasini ishg'ol etyapti. Lokomotiv hisobda oldinga chiqib oldi, 1-0. Ikkinchi taym boshida Temuryo'l yuqorida to'p oshirilyapti va 2-1 gol uryapti. Omonov 2-1. Qat do'stlar, yana Temurxo'ja ikkinchi urinishda ham gol urdi Temurxo'ja Abduxoliqov. Bu safar yanada chiroyli, yanada tek ham o'yinni o'tkazib yuboradigan bo'layapti. Hozir Lokomotivning o'yin qanotidan hujumi, zarba va gol! Uchrashuvda hisob tenglashmoqda. Yana Omonov, yana Omonov Lokomotiv teng raqiblik qilmoqda. Darvozabon ozgina xato qildi. Hali Nasafni oldinda O'zbekiston kubogi kutmoqda. Lekin hisob 1-3 bo'lsa, bu juda ham katta farq bo'ladi. Temurxo'ja Abduxoliqov. Zarba! Gol! Darvozabon to'g'ri